distinguished ministers, dear colleagues, we welcome you to the Kazakhstan. Azerbaijan has been consistently supporting and promoting the regional cooperation forums. Aholimizning ehtiyojlarini hisobga olgan holda biz mamlakat bozorini o'z vaqtida ta'minlash bo'yicha eng tez va eng samarali chora-tadbirlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Turkiya Respublikasi bilan raqamli ruxsatnoma blankalaridan foydalanish loyihalari muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. O'z navbatida fuqaro aviatsiyasida muntazam qatnovlar soni pandemiya davrigacha bo'lgan miqdordan oshib haftasiga 55 ta reysgacha ko'tarildi. Temir yo'l ma'muriyatlarimiz Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkmaniston, Ozarbayjon, Gruziya va Turkiya temir yo'l ma'muriyatlari rahbarlari uchrashuvining ko'p tomonlama protokol doirasida faol hamkorlik qilib kelayotgani ham muhim. Avtomobil transportida tashuvlar sohasida O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlar borasida shuni ma'lum qilmoqchimanki, Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Muhtaram İlhom Aliyevning O'zbekiston Respublikasi tashrif chog'larida avtomobil transportida xalqaro qatnovlar to'g'risida hukumatlar aro bitumni imzolashga muvaffaq bo'ldik. Endilikda biz avtomobil transportida xalqaro qatnovlar bo'yicha normativ huquqiy bazani yaratgan holda ruxsatnoma blankalarini bilan almashamiz. Shu bilan birga davlatlarimizning transport salohiyatini rivojlantirish jarayoni barqaror o'sish tendensiyasiga ega bo'lishiga qaramay, e'tiborni va harakatlarimizni transport sohasidagi hamkorlikni quyidagi asosiy yo'nalishlarga qaratishni taklif qilaman. Kaspiy va Qora dengiz portlari orqali Turkiyaga Xitoydan blok poyezdi tajriba sinov tashuvlarini amalga oshirish. Afg'oniston orqali Kavkaz, O'rta Osiyo, Janubiy Osiyo yangi multimodal yo'llagini shakllantirish. Janubiy Osiyo mamlakatlarining qisqa va o'rta muddatli istiqbolda o'sish sur'atlarini tezlashtirish bo'yicha o'ta yuqori potensial mavjudligini hisobga olgan holda Janubiy Osiyo mamlakatlari bilan yuk tashuvlarini rivojlantirish bo'yicha birgalikda chora-tadbirlarni ko'riladi. Hozirgi vaqtda Afg'oniston hududi orqali Pokistongacha yuklarni tashish imkoniyati mavjud. Shu munosabat bilan Pokiston, Afg'oniston avtotransporti, O'zbekiston, Turkmaniston, alternativ Qozog'iston, Ozarbayjon, Gruziya, Turkiya va u yoqdan Yevropa ittifoqiga yo'nalish bo'yicha tajriba sinov tariqasida yuk tashish masalasini ishlab chiqishni taklif etamiz. We observe growing interest in the Middle Corridor on the background of global geopolitical events. Çin'den Avrupa'ya giden bir yük treni Rusya Kuzey Ticaret Kurulu tercih ederse 10 bin kilometreyi en az 20 binde kat etmektedir.